Demek ki 11-chi variant. Birinchi savolga qaraymiz. Savolda bizga aytayapti, massa nisbatlari 1, 3, 11 bo'lgan. Demek ki massa nisbatlari bular mol nisbat massa e'tibor beramiz. Metan, etan, propandan iborat 240 gram gazlar aralashmasining hajmini topishimiz kerak va etanning hajmi ulushini hisoblashimiz kerak ekan. Demak, u uchun massa nisbatlari orqali mollarini topib olishimiz kerak. Massa nisbatlari 1, 3, 11 berilgan ekan. Demak, bizda metan, etan va propan berilgan. Uchalasi birgalikda bizda bo'lyapti 240 gram. 240 gram. Ularning massa nisbatlari berilgan 1, 3, 11. Bizda son berilganligi uchun o'zimizdan, ya'ni 240 gram bu son hisoblanadi, gram mol tar litr aytganman. Son berilganligi uchun o'zimizdan son olish haqqimiz yo'q. Shuning uchun massa nisbatlarini x olsam, bu 3x bo'ladi, bu 11x bo'ladi. Uchalasini massasini qo'shsam 240 bo'lishi kerak. Bu massa nisbatlari edi. Massalarni oldik shunday qilib. X gram, bu 3x gram, bu 11x gram bo'ladi. Massalarni qo'shadigan bo'lsak, x plus 3x plus 11x teng 240. 240 ni 15 ga bo'lib yuboradigan bo'lsam, bizda x kelib chiqadi. X teng 16. X 16 degani metandan 16 gram bor degani, etandan 48 gram va 11 ni 16 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 176 gram propan bor degani, 176 gram. Demak, ana endi biz massalarni topib oldik, gramda kelib chiqdi. Bularni molini topish muammo emas. 16 ni 16 ga bo'lsam, demak, bizda metandan bor ekan 16 ni 16 ga bo'ldim 1 mol. 48 ni bo'laman, molar massasi etanniki 30. 48 ni 30 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda 1,6 mol etan bor ekan. Ana endi butan topish uchun 176 ni bo'laman 44 ga. 176 ni 44 ga bo'lsam, 4 mol butan bor ekan. Hammasini qo'shsam jami hajmi kelib, jami mol kelib chiqadi 5, 6,6 mol. Hammasini qo'shdim 6,6 mol. Hajmini so'ragan 22 ni 4 ga ko'paytirib qo'ysam, hajmi kelib chiqadi. 6,6 ni, ya'ni jami molni, 1 molni hajmiga ko'paytirsam 147,784 litr kelib chiqdi jami aralashman hajmi. Bizdan etanning hajmi ulushini so'ragan, hajmi ulushi mol ulushiga teng, jami mollarimiz 100%, etanning moli, ya'ni 1,6 qancha desam, etanning mol ulushi kelib chiqadi. 1,6 ni ko'paytiramiz 100 ga, bo'lamiz 6,6 ga. 24 24, ya'ni 24,24%. To'g'ri javob demak bizda shunda 147,784 litr aralashmani hajmi va 24,24% etanning hajmi ulushi. To'g'ri javob A javobi bo'ladi. Ikkinchi savolga qarasak, sulfat kislotasi eritmasida vodorod atomlarining kislorod atomlari nisbati 10 ga 8 ekan. Demak, sulfat kislotasi eritmasi bor bizda. Mana shu sulfat kislotasi eritmasida vodorod atomlari kislorod atomlari nisbati 10 ga 8 ekan. Masala shartida son berilmagandan foydalanib, o'zimdan H2SO4 dan 1 mol olsam, suvdan X mol olaman. Vodorodlarni qo'shadigan bo'lsam, ya'ni 1 ko'paytirilgan 2, H2SO4 da 2 mol vodorod bor. Qo'shaman suvdagi vodorodni, X ko'paytirilgan 2. 2X mol suvda vodorod bor. Jami sulfat kislotasi eritmasining tarkibida 2 plus 2X vodorod bor ekan. Vodorodni kislorod atomiga nisbatini yozib olaman. Kislorod bizada, demak, 1 mol H2SO4 ichida 4 mol bor, ya'ni 4 ni 1 ga ko'paytirsam 4 mol, X ni 1 ga ko'paytirsam X mol kislorod suvda bor. Demak, suvdagi bilan H2SO4 dagi kislorod bilan qo'shsak, jami hammasida 4 plus X mol kislorod bor. Demak, vodorodni kislorodga nisbati bizda berilgan 10 taqsim 8. Ishlaymiz. Buni menga ko'paytiramiz, buni menga ko'paytiramiz. 40 plus 10x teng 16 plus 16x. 10x bu yoqqa minus bo'lsa 6x qoladi bu yerda. Bu 24 qoladi. X ni topsak 4 kelib chiqadi. X 4 degani 4 mol suv bor degani. Demak, 4 mol suv, 4 mol suv va 1 mol H2SO4 dan tashkil topgan eritmani konsentratsiyasini topishimiz kerak. 1 ni ko'paytiraman 98 ga H2SO4 ning massasi, 4 ni ko'paytiraman 18 ga suvning massasi, jami aralashma 100%. Tarkibida 98 gram H2SO4 bor, shuni 2%. 98 qo'shaman 4 ko'paytirilgan 18. 98 ni 100 ga ko'paytirib, bo'laman chiqqan sonni 172 57,6% kelib chiqdi. Demak, to'g'ri javob bizda C javob bo'ladi. Bu ikkinchi savolda yechimaydi. Uchinchi savolga qaraymiz. 240 gram protein Zelenskiy reaksiyasi bo'yicha trimerlansa, necha gram mahsulot hosil bo'ladi?
Atsteleni trimerlab benzol oldik. Propinam trimerlansa bizda hosil bo'ladi. 3-metil benzol hosil bo'ladi. 3 molekulasi 3-metil benzol. Demak 1-3-5 3-metil benzol, bo'lmasa 3-metil benzol deyiladi o'zining nomi. Demak simmetrik 3-metil benzol desanglar bo'ladi. Ana endi buni formulasi C9H12 bo'ladi hosil bo'lgan mahsulot. Ana endi e'tibor beramiz, 240 gram propin ekan, shuni 75% reaksiya kirishibdi. 75% ni topadigan bo'lsak bizda 240 ni ko'paytirishimiz kerak 0.75 ga. 180 gram kelib chiqadi. Ya'ni bizda 180 gram propin reaksiya kirishgan va hosil bo'lgan modda ham 180 gram bo'ladi. Chunki ikkala tarafda massa teng bo'ladi. Shuning uchun buni molar massasini ko'paytirib, uchiga ko'paytirib, buni keyin yozib o'tirish ham shart emas. Ikkalasi ham bir xil son bo'ladi. Shuni 180 ko'paytirib shunga bo'lsanglar, bu kelib chiqadi. Bu ham 120 ekan, bu ham 120 ekan. Demak, to'g'ri javob bizada 180 gram bo'lar ekan. To'g'ri javob B javob bo'ladi. Demak, 4-chi savolga qaraymiz. Xlorli birikma tarkibida 3 sigma va 1 pi bog' va 1 pi bog' bo'lsa, xlorning gibridlanishini qanday bo'lishi mumkin? Demak, xlorli birikma tarkibida 3 sigmasi bor ekan va 1 pi bog' bor ekan. Bu pi bog' albatta xlorda bo'ladi. Ya'ni bu asosan kislorodli birikmasi nazarda tutilyapti. Xlor markaziy atom bo'ladi, qaysi biri bo'lsa ham. Misol uchun 1 pi bor degani o'zi mana buni qo'shbog'i bor deganda bunda. Xlor qo'shbog'. Va misol uchun kislorod bo'ladigan bo'lsa va aytayapti 3 sigma bog'. Birinchisi bu bo'lsa, keyin 2 sigma bog' mana bunaqasi chiqa olmaydi, chunki xlor 4 valentli bo'lib qoladi bunaqada. Shuning uchun nimadir bu aynan mana bu moddasida H xlor O2. Mana shu birikmasi xlorni. Yo'q, kaliy xlor, kaliy xlor O2. Ikkalasidan bittasi yo'q, natriy xlor O2. Bilishimiz kerak bo'lgani, mana 1 pi borligidan xlorda 1 qo'shbog'i borligini bildim. Keyin 3 sigma dedi. Bizda 1 2tasi bir ekan, 3-uncisi bunaqasi bir ekan olmaydi-da. Chunki 4 valentli bo'lib qoladi. Shuning uchun boshqa yana 1 nimagadir, nima orqalidir bir ekan. Bizaga qisqasi qizig'i yo'q uni. Mana bunaqa qilib yozib qo'ysak ham bo'ladi. Bittasi qayergadir bir ekan. To'g'ridan to'g'ri unga yana 1 sigma bir ekan olmaydi. Bizdan xlorning gibridlanishini so'ragan. Gibridlanishini topsak 1 2 3 4 SP3 bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda, xlor har doim mana shu moddalarda, ya'ni kislorodli birikmalarda SP3 gibridlangan bo'ladi. To'g'ri javob B javob bunda aynan. 14-chi savolga qaraymiz. Ishqor eritmasiga xlor gazi shimdirilganda eritmada hosil bo'lgan xlorid va xlorat ionlarining massa farqi 18.8 gramni tashkil qilsa, reaksiya kirishgan gazning hajmini hisoblang. Demak, xlor ishqor eritmasidan o'tkazilibdi. Kelinglar natriy OH eritmasini olaylik. O'tkazilganda bizda hosil bo'libdi natriy xlor plus hosil bo'libdi natriy xlor plus natriy xlor O3 plus suv. Ana endi tenglashtirib oladigan bo'lsak, 0 dan minus 1 ga, 0 dan plus 5 ga 5 1 6 3 teng bo'ldi jarayon. Xlorid va xlorat ionlarining massa farqi 18.8 ga teng. Ya'ni mana bu xlorid va mana bu xloratni farqini topsak 18.8 bo'lar ekan. Farq topish orqali ishlaymiz. Bu masala sharti bo'yicha 18.8 farq bo'lganligi uchun mana bu yuqoriga qo'yib olamiz. Bu hozir yozganimiz 18.8 suvni massasi emas. Yozayotganim bu 18.8 bizda xlorid ion bilan xlorat ionni massa farqi. Ana endi xlorid ionni massasini hisoblayman. 5 ni ko'paytiraman 35.5 ga. 5 ni 35.5 ko'paytiradigan bo'lsak, bizda kelib chiqadi 177.5. Bu xloridni tenglama bo'yicha massasi xlorid ionni. Endi xlor O3 ni hisoblayman. 35.5 ni qo'shaman 48 ga. 83.5. Bu xlorat ionining tenglama bo'yicha massasi. 83.5 bilan 177.5 ni farqini topadigan bo'lsam, bir-biridan ayriladi. Farqini topsam 94 bo'lar ekan. Bu xlorid va xlorat ionlarining farqi. Tepaga masala sharti bo'yicha farqini qo'ydim. Reaksiya kirishgan gazning hajmini topib olaman. 22.4 litr xlor kirishsa 94 ga farq qilyapti. 18.8 farq qilganda qancha xlor reaksiya kirishadi? 22.4 ni ko'paytiraman. 18.8 ga bo'laman 94 ga.
Bizda kelib chiqadi 4.48 litr xlor gazi reaksiyaga kirishgan. Lekin bizda to'g'ri javob mavjud emasmi deb tursam, buni tenglashtirmamiz uch qo'yishim kerak ekan oldiga. Shunda mana bu 3 ko'paytirilgan 22 to'r bo'ladi. Bu ham 3 marta oshadi. Buni 3 ga ko'paytirsak 13 44 bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob bizda 13.44 litr xlor gazi kerak bo'ladi. To'g'ri javob, demak bizda A javob bo'ladi. 23 savolga qaraymiz. Kali 2 X2O7 vodorod Y bilan reaksiya kirishib XY3 plus Y2 plus kaliyot plus suv hosil bo'libdi. Demak, reaksiyani yozib olaylik. Reaksiya kirishgan vaqti bizda XY3 hosil bo'lgan bo'lsa, Y2 hosil bo'lgan bo'lsa, kaliyot va suv. Ana endi X ning oksidlanish darajasi plus 3 bo'lsa deyapti. Mana buni ichida plus 3 bo'lsa, buni ichida Y minus 1 degan. Mana bunda Y 0 degan, mana bunda kaliy bo'lganligi uchun metanol bilan bu demak qaysi tarafda galogen bo'lgan yo bo'lmasa boshqa narsa. Kaliy metal bo'lgan uchun plus 1, bu minus 1 bo'ladi. Mana bu noma'lum modda bo'lganligi uchun buni o'zi masala shartda berib ketgan. Mana bu minus 1 bo'ladi. Mana bunda X ni topadigan bo'lsak, 7^2 14, 14 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak 12, 12 ni 2 bo'lsak 6. Demak X bunda plus 6 oksidlanish darajasiga ega ekan. Demak bu qaysidir element. Bizga element so'ramagan, jarayonni barcha koeffitsentlar yig'indisi aniqlang degan. Demak aniqlaymiz. Birinchi tenglashtirib olishimiz kerak. X 2 plus 6 dan o'tayapti. X plus 3 ga. Birinchi X larni tenglashtirish uchun bu yerga 3 qo'yamiz. 2 kara plus 3 plus 6. 2 kara plus 6 plus 12. Plus 6 minus bu o'tadi. 12 dan 6 ni ayirsak plus 6 qoladi. Plus 12 dan ayiramiz 6-ni. Ya'ni 12 dan 6 ayirsak plusdan kelib chiqadi. Shuning uchun plus 6 yozdik. Plus 6 elektron. Ana endi y minus 1 dan o'tayapti. Y mana bunisiga 0 ga. Y minus 1 dan o'tayapti. Y 0 ga. Tenglashtirish uchun mana buni oldiga 2 qo'yib o'taman. 2 kara 0 0, 2 kara minus 1 minus 2. 0 bu tarafga minus o'tsa minus 2 ni o'z qoladi. Minus 2 ta elektron. Ishoralarni teskari qilib ko'paytirib yozaman. 3, 1. Ya'ni 1 ga 6 plus ko'rsa ko'paytirsam plus 6 ta elektron bu olgan bo'lsa 3 ni minus 2 ga ko'paytirsam minus 6 ta, ya'ni 6 ta elektron bergan. Ya'ni elektron balans nima qiyatda 6 ta elektron bergan, 6 ta elektron olgan. Mana shu 6 ta bergan, 6 ta olgan hisobiga elektronlarni tenglashtirish orqali, ya'ni elektronlarni balans holatga keltirish orqali tenglaman tenglashtirishdan iborat. 1 ni mana bu yonida 1 turibdi. Mana 1 ni ko'paytiraman, yonida 1 turibdi va mana bu yoniga yopib qo'yaman 1. Bir yozilmaydi endi tushunarli bo'lsin deb yozib ketayman. 1 kara 2 2, 2 ni mana bu joyga qo'yamiz. 3 kara 2 6, 6 ni qo'ymay turamiz, sababini aytaman. 3 kara 1 3, 3 ni yozib oldim. Kali chap tarafda 2 ta bo'lsa, o'ng tarafda ham 2 ta bo'lishi kerak. Shuning uchun 2 qo'yaman. Ana endi e'tibor beramiz. Nima uchun mana bu joyga 6 qo'ymadim? Sababi bu 3 kara 2 6 kelib chiqdi. 6 da bu yot minus 1 ni yot 0 ga o'tgani 6 ta degan. Ya'ni mana bu 2 kara 3 6 takmi bu yerda? Yot mana buni tarkibida. Mana shu 6 ta o'tgan, bu qolgan yotlar ham bordi. Uzr, tashvib etdim. Mana bu 6 ta o'tgani, yot minus 1 dan yot 0 ga mana bu 6 ta o'zgargani. Mana shu 6 ni qo'ysa mana shu bilan teng bo'ladi. Lekin o'zgarmaganlari elektron balans usulida nima ko'rsatilib ketilmaydi. Ya'ni ifoda etilmaydi. Shuning uchun bularni alohida yana qo'shib yozishim kerak. 2 kara 3 buni tarkibida 6 ta, 2 kara 1 buni ichida 2 ta, 6 ga 2 ni qo'shsak 8 ta. Mana bu 6 ta bilan birga qo'shib yozamiz va 14 kelib chiqadi. Bizdan barcha koeffitsentlar yig'indisi degan ekan, uchun suvni ham topishim kerak. Suvni oldi 7 qo'yadigan bo'lsam teng bo'ladi. Ana endi hisoblab chiqaman. 1 ga 14 ni qo'shaman 15, 15 ga 2 17, 17 ga 3 20, 29 bo'lar ekan. Jami koeffitsentlar yig'indisi demak 29 ga teng. To'g'ri javob D javob bo'ladi. Ana endi 25-chi savolga qaraymiz. 25-chi savolda quyidagi reaksiyani davom ettirib barcha koeffitsentlar yig'indisini hisoblang debdi. Demak kaliy dixromat sulfat kislotasi rux bilan reaksiya kirishibdi. Yozib olamiz. Bizda hosil bo'ladi rux sulfat plus xrom 2 SO4 3 plus demak kaliy sulfat plus suv. Ana endi jarayonni tenglashtirib barcha koeffitsentlar yig'indisini topishim kerak. Xrom plus 6 dan o'tayapti, xrom plus 3 ga. Rux 0 dan o'tayapti, rux plus 2 ga. Oksidlanish qaytarilish elektron balans usuli orqali
tenglashtirib olaman. Chrome plus 6 dan o'tyapti, Chrome plus 3 ga. Pastda ikkalasi ham 2 bo'lishini tenglashtirishga hojat yo'q. 2 karra plus 3 plus 6, 2 karra plus 6 plus 12. Minus bo'lsa, bu tarafta plus 6 ta elektron qoladi. Ana endi. Oltingi o'rta o'zgarmagan, ruh 0 dan o'tyapti, ruh plus 2 ga. Plus 2 minus bo'ytadi bu tarafga minus 2 ta elektron. Tenglashtirish uchun 3 1 qo'yaman. 1 karra 1 1 yozdim, 1 karra 1 1 ni yozdim. 3 karra 1 3 yozdim, 3 karra 1 3 ni yozdim. Sulfatlar ana endi kaliy bu tarafta 2 ta bo'lgani uchun 1 qo'yib 2 ta qilib olaman. Sulfatlar 3 karra 1 3. Buni tarkibida ham 3 ta jami 6 ta, bu bilan 7 ta. 7 qo'ysam sulfatlar teng bo'ladi. Suv oldiga ham 7 qo'ysam jarayon umuman teng bo'ladi. Barcha koeffitsentlar yig'indisini hisoblang deyapti. 1 ga qo'shaman 7 ni 8, 8 ga 3 ni qo'shaman 11. 11 ga 3 ni qo'shaman 14, 14 ga 1 ni qo'shaman 15, 15 ga 1 16, 16 ga 7 23. Demak, barcha koeffitsentlar yig'indisi 23, to'g'ri javob C javob bo'ladi. 28-chi savolda 100 gram kumush nitrat eritmasiga 16.8 gram temir plastinkasi surildi va eritmadan kumush to'liq siqib chiqarilgandan keyin plastinka massasi shuncha gram tashkil qildi. Plastinkada kumushning massasini aniqlang. Demak, kumush nitrat bizda temir bilan reaksiya kirishgan. Unda hosil bo'ladi temir 2 nitrat plus kumush. Tenglashtirsak 2 2 qo'yamiz. Demak, temir plastinkasi churildi 16.8 gram edi. Ya'ni churilgan plastinka 16.8 gram edi. Keyin kumush to'liq siqib chiqarilgandan keyin plastinka massasi, ya'ni chiqib ketgandan keyin plastinka massasi 32.8 gram bo'lib chiqdi. Plastinka massalarining farqi ko'radigan bo'lsak, bizda 16.8 bo'lib tushgan edi, 32.8 bo'lib chiqibdi qaytib. Plastinka massasi 16 gramga ortgan. Sababi nimada? Chunki sababi plastinka tushgan vaqtda eritmani ichiga 56 gram temir o'tsa agar o'rniga 216 gram kumush chiqar edi. Ya'ni 56 gram kamayganda har 56 gramga mana bu tushayotgan plastinkadan temir tushib ketganda edi, uni o'rniga eritmadagi mana kumush bor-ku, 216 gram chiqib turardi. Ya'ni temir tushardi, o'rniga kumush chiqardi. Shuni hisobiga plastinkani massasi ortgan, ya'ni kam narsa tushib, o'rniga ko'p narsa chiqyapti. Topib olamiz 216 dan ayiramiz 56 ni. 160. Ya'ni bizada tenglama bo'yicha 160 gramga ortyapti plastinkani massasi, lekin 16 gramga ortgan bizada aslida. 16 gramga ortgan vaqtda qancha kumush hosil bo'lgan deb topib olsak, 21.6 chiqadi. Ya'ni 216 ni 16 ga ko'paytirib 160 ga bo'ldim. 10 marta kichkinalik uchun hisob kitob qo'yib o'tirmasdan 10 marta kichkina qilib virgul qilib surib qo'ydim. Demak, bizda hosil bo'lgan kumush 21.6 gram. Bu kumush 32.8 gram plastinkani ichida bor. Ya'ni 32.8 gram jami plastinka 100%. Tarkibida 21.6 gram kumush bor. Shu necha foiz desam, kumushni hosil bo'lgan plastinkan tarkibidagi mahsul kelib chiqadi. 21.6 ni ko'paytiraman 100 ga, bo'laman 32.8 ga. Bizda 65.85 yo bo'lmasa 65.9 yaxlasak, foiz kumush bor. To'g'ri javob A javob bo'ladi. 29-chi savolga qaraymiz. 29-chi savolda ammiak xlor bilan reaksiya kirish natijasida hosil bo'ladi azot plus H xlor. Tenglashtirsak 2 6 3 jarayon teng. 2 litrli idishda olib boribdi, ya'ni idishning hajmi 2 litr bo'lgan. Kimyoviy muvozanat qaror topganda, ya'ni muvozanat vaqtida ammiak 0,2, pastroqdan yozaylik, muvozanat 0,2, xlor 0,4 va azot 0,2 bo'lgan. Reaksiya uchun olingan ammiak va xlorlarning dastlabki miqdorini aniqlang. Demak, azot jarayon oldin 0 bo'lgan, H xlor ham 0 bo'lgan. Bulardan qanchadandir bo'lgan bilmadik. Azotdan lekin reaksiyaga kirishgani, 0,2 bo'lgan. Uzr, ya'ni reaksiyada hosil bo'lgani 0,2 bo'lgan. Azot 0,2 hosil bo'lib, muvozanati ham 0,2 bo'lib qolgan. Demak, azot 0,2 bo'lsa, xlorni reaksiyaga kirishgan topsam, 1 ga 3 ga 1 2, ya'ni 2 ammiak kirishganda 3 xlor kirishadi va 1 azot hosil bo'ladi. Azotdan 0,2 hosil bo'lganda xlordan kirishgan 0,6, ammiakdan reaksiya kirishgan 0,4. Dastlabkilarini topish uchun muvozanatiga kirishganini qo'shsak, dastlabkisi kelib chiqadi bizga. 0,4 ga 0,6 ni qo'shsak, demak, dastlab xlorni konsentratsiyasi 1 bo'lgan. 0,2 ga 0,4 ni qo'shsak, dastlab ammiakni konsentratsiyasi 0,6 bo'lgan. Bizda 0,6 1 degan javob bor. Mana buni belgilab qo'ysak ham bo'lar edi, lekin bizdan konsentratsiyasini emas, molini so'rayapti. Bu 1,06 lar 1 litr eritmani ichida. 1 litr eritmani ichida 0,6 mol ammiak bor.
va 1 mol xlor bor. Lekin bizda eritmani hajmi 1 litr emas, balki 2 litr. Mana shu 2 litr uchun topib olishim kerak. 2 litrda 1.2 mol va bundan 2 mol bor. Shu uchun to'g'ri javob bizda 1.22 D javob bo'ladi. 29-savolda yechimaydi bu. 30-savolga qaraymiz. Suvli eritmada gidroksid ionlarining konsentratsiyasi eng ko'p bo'lgan moddani ko'rsating. Ana endi gidroksid ionlari ko'p bo'lishi uchun nima bo'lish kerak? O'z gidroksid ion nimada ko'p bo'ladi? Mana shu savolni berishimiz kerak. Gidroksid ioni qancha ishqoriy muhit ko'p bo'ladigan bo'lsa, qancha ishqor bo'ladigan bo'lsa moddamiz, ya'ni ishqoriy muhit yuqori bo'lsa, gidroksid ioni o'shanda ko'p bo'ladi. Shuning uchun ABCD'dan qaysi bir ishqoriy muhitligini aniqlab olamiz. Demak, D javobdan boshlaylik, chunki javob A bo'lar ekanda. D javobda natriy xlor bu neytral muhit, shuning uchun chiqib ketadi. Rux xlorid, bunda bizada muhit kislotali, bu ham chiqib ketadi. Kalsiy sulfat ham neytral chiqib ketadi. A javob bo'ladi. Nima uchun? Chunki A'da natriy fosfat kuchli asos va kuchsiz kislotadan tuz hosil bo'lgan tuz muhiti ishqoriy muhit beradi. Shuning uchun to'g'ri javob bizada 30-savol A javob bo'ladi. Ya'ni ishqoriy muhit bo'lganligi uchun, ya'ni asosli muhit desak ham bo'ladi, gidroksid ionlari shunda ko'proq bo'ladi. 30 A javob bo'ldi.